Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Farg'ona shahridagi avval qishloq agroseries do'konimizda yangi 7-6 kishilik texa firmani original motoblogi optim narxlarda klientlarimiz uchun sotiladi ekan. Hozir ma'lumotlari berilyapti, frezalar qanaqa qilib qo'yilishi kerak va qanaqa qilib ishlaydi va qaysi tomonda ishlashlarini bir qator ko'rsatib qo'yilyapti. Frezalargacha ham qo'yib ko'rsatib qo'yyapmiz. Mana klientimiz qanaqa qilib olib alishtirishni so'rayotgandilar. Takamız bir motor ularına malumatlarını veriyor. Balonunu şimdi bir tane balış bile alışıladı. Frezanı uptu o zaman bitirip koyula uğradı. Şöyle. Yani şu halatta haydi edin. Şu takamız bir motor malumatlarını veriyor. Katta kanaka yok ki üç kere ve kentse yok ki tadı. Hemen malumatlarını şette uzun. Tuğluğun malumatları veriyor. Kimga nechta kerak bo'lsa bor, manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i agroseries do'koni ekan. Ko'chada mana akalar yomg'ir yog'ishiga qaramasdan biz hali ham sizlar uchun ishlamiz akalar. Bemalol kelib, motoblog zarur bo'ladigan bo'lsa kelib olishingiz mumkin. Ko'pchilik bu yonida turgan sepligusini istamiz, ishlasin so'ragandi. Akalar buni ham videosi chiqyapti. Hozir uzoq 15 minutda buni ham videosi yuklanadi. Ishlashlarigacha hamma yog'ini qo'ydik. Buni videosini birinchilardan bo'lib kuzatmoqchi bo'lsalar, pastda obuna tugmasini bitta bosib, bitta like bosib qo'yinglar. Birinchi bo'lib sizga video boradi aka. Ustakamiz har doimgida bosh rollarda legrovkalarni ko'rsatib, ishlashlarini tekshirib beryaptilar. Hop, sizlarga bir qator skletimizni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Hop, skletimizda qanaqa traktorlar bor, qanaqa motobloklar bor va bugungi holda olib ketsak bo'ladimi degan klientlarimiz uchun maxsus. Hop, ko'chalar ham yomg'ir. Bu mana akalar sizlar uchun skladimiz, kimga nechta kerak traktor bo'lsa bor. Ustakamiz bugun yig'ib anchagina traktor yig'ib tayyorlab qo'yibdilar. Xo'p, yaxshi holatda olamasizlar, mana yaxshi holatda. Kimga nechta kerak bo'lsa bor, ko'rib olishingiz mumkin. Sizlar uchun olib kelib qo'yganmiz. Frezalarini xohlaganlar uchun freza hamma turlardan bor. Mana mana bitta 17 tali benzinli bor ekan akalar. Keyin aytdi, 17 tali benzinli oldidan ham g'ildiragi bor ekan. Hammasida akalar bor, bemalol kelaverasizlar. Manzilni tushuntirdim. Farg'ona shahar avval qishlog'i agroseries do'koni. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa bittadan like'larni bog'lab qo'yishdi. Unutmaysizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin, qadrdonlar.